Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu og'izlariga tosh solib yurar ekanlar. Nima uchun tosh solib yurganlar bilasizmi? Bir kuni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Abu Bakr bilan birga o'tirganlarida bir fosiq inson keldida Abu Bakrni rosa so'kdi. Haqorat qildi, sen undoqsan, sen bundoqsan deb nima desa dedi. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu indamasdan turdilar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam indamasdan turaverdilar. Haligi so'kishda davom etdi. Borib kuchayib borib Abu Bakrni endi nihoyatda chidab bo'lmaydigan darajada sharoq so'zlari bilan, tuhmat, ig'vo so'zlari bilan haqorat qila boshladi. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu chiday olmadilarda unga javob qaytarishni boshladilar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam o'rinlaridan turib ketib oldilar. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu hayron bo'ldilarda Payg'ambarimiz sollallohu orqalaridan bor, "Ya Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, men sizni xafa qilib qo'ydimmi? Nima uchun turib ketib ordingiz?"